1 milyon yangi sarmoya kiritaman yangi saytga, sayt yangisi bo'lsa hali ochilgani 1 kun ham bo'lmadi. Ishlash imkoniyati balandligi uchun o'z hisobimdan, bu hech qanday reklama yoki nimadir emas, ba'zi negativlar uchun aytib qo'yapman. O'zim hisobimdan 1 million sarmoya kiritmoqchiman, kiritib o'sha kundan daromad olishni boshlayman. Sayt ochilgani 1 kun ham bo'lmadi i video ham shu kuni o'zida joylanadi. Bugun hozir oldim videoni va hozir joylayman. Shuning uchun eplagandim, eplab kirib olsin saytga. Ya'ni eplabmi, saytga kirish oson. Prosta risk qilgan odam sarmoya kiritib olsin, foydaga chiqish ehtimoli balandroq. Bu gapim bilan 100% foyda chiqasiz demayapman, hech narsani targ'ib ham qilmayapman. Prosta video abzor sifatida olingan, hali bilmayotgan odamlar uchun prosta video abzor xolos. Sayt ssilkasi opisiyada, men videoni boshladim. Xo'p, sayt ssilkasi opisiyada bo'ladi do'stlar. O'sha ssilka orqali kirganlaringizga sizlarda xuddi shunaqa holat chiqadi. Chiqqanda nima qilishimiz kerak deganlar uchun ro'yxat o'tish juda oddiy. Birinchi o'rinda telefon nomer kiritishingiz kerak bo'ladi. O'zingizniki bo'lsa yaxshi, atak birovniki bo'lsa ham farqi yo'q. Ya'ni ertaga akkauntingizni tiklayotganingizda kerak bo'lishi mumkin, agar parolni yo'qotib qo'ysangiz. Keyingisi bu joyga ikkinchi, uchinchiga bir xil parol o'ylab topishingiz kerak. Ya'ni bu o'zingizni akkauntingizga kiritganingizda baribir parol kerak bo'ladi, bilasiz? Xuddi shu parollarni o'ylab topasiz. Taklifnoma kodi degan joyda avtomatik kod chiqadi. U kodni temang. Temagan holda pastda ro'yxatdan o'tish tugmachasini bosasiz va ro'yxatdan o'tasiz. Juda ham oson va men hozir o'zim akkauntimga kirib, sizlarga to'liqroq ko'rsataman. Xo'p, akkauntimizga kirib olding do'stlar. Ko'rishingiz mumkin va endi nima qilamiz? Bu joyda bizga Sakura degan sayt haqida o'zi ma'lumot beryapti. Xo'p, endi bunga temang holda biz ko'ramiz va hamma joylarni aldosh ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu saytda nima hisob olamiz? Pul ishlaymiz bu saytda, xuddi shunaqa har xil o'zini oshxona jihozlarini sotib olib, endi pul ishlaysiz. Bu oshxona jihozlari haqiqiy emas. Prosta shu saytda o'zini ichki siz uchun siz uchun yaratgan narsasi va hozir sizlar bilan birgalikda men naqa 1 million sarmoya kiritib, sizlarga ko'rsataman. Xo'p, saytga siz kamida 200 ming so'm sarmoya bilan pul ishlasangiz bo'ladi, ya'ni ishni boshlasangiz bo'ladi va endi kelasiga daromad va rasxod haqida to'liq gapirib beraman. Eng kamida 200 ming sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, siz kuniga 12 ming so'mdan pul ishlaysiz. Aytib qo'yib, pul ishlatganda 10-15% komissiyasi bor. Xo'p, keyingisi 500 ming so'm. Agar siz 500 ming so'm sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 31 ming so'mdan pul ishlaysiz. Agar 1 million sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 65 ming so'mdan 1 oy davomida siz где-то hisoblaverasiz-da, ya'ni 10 kunda 650 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 20 kunda 1 million 300 ming so'm va uning orasidan 15% komissiyasini ayirib olishingiz kerak bo'ladi. Va 180 kunda 11 million pul ishlaysiz ekan. Agar bu 180 kun ishlasa, lekin uni ichlash qiyin. Ishlasa 1 oy 2 oy ishlaydi, lekin biz foydaga chiqish ehtimolimiz balandligi uchun men o'zim 1 million kiritayapman va bu g'irt risk. Ya'ni men bilib qachondir yopilishini bilib turib kiritmayapman. Agar bilganimda katta sarmoya qilgan bo'lardim. Keyingisi narx 2 million so'm. Agar siz 2 million kiritadigan bo'lsangiz, 136 ming so'mdan kuniga pul ishlaysiz. Keyingisi 3 million so'm. Agar siz 3 million kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 213 ming so'mdan pul ishlaysiz. Keyingisi 5 million. Agar 5 million kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 370 ming so'mdan ishlaysiz va eng qimmati bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, 30 million so'm va siz kuniga 2 million 700 ming so'm pul ishlaysiz. Agar komissiyasini chiqarib yuboradigan bo'lsangiz, kuniga 2 million 300 ming so'm sof foyda qoladi. Ya'ni har kuni to'chini 2 million 300 ming so'm kartasiga kelib tushaveradi. Agar siz 30 million sarmoya kiritadigan bo'lsangiz. Xo'p, endi biz qanaqa qilamiz? 3-chi bo'lim ko'rib chiqamiz. Faollik bo'limi. Faollik bo'limi orqali siz agar mana bu shartlarni bajaradigan bo'lsangiz, siz 50 ming so'm bonus olishingiz mumkin. Xo'p, bu qanaqa? Qisqacha savol-javoblar. Buni ulashishdan tugmachani bir marta bosib beradigan bo'lsangiz, bu yerda o'qiysiz, любой bittasini tanlaysiz, A va B si va orqaga qaytasiz. Abnays bersiz, menimcha bo'lmagan bo'lishi kerak. Yo'q, bo'lmadi. Bosamiz. Ha, pastda yana savollar borki va tasdiqlashni bosamiz. Va bo'ldi. Birinchi vazifamiz bajarildi. Keyingisi bu joyda rasmiy guruhga qo'shiling, ya'ni guruhiga prosta qo'shilganingiz uchun mana kopiya qilamiz va любой bittasiga kiramizda mana Telegram ustiga bosamiz va qaytib chiqib olaveramiz. Va bo'ldi. Bu ham bajarildi, mana ko'rishingiz mumkin. Keyingisi qo'l ostidagi do'stga taklif qiling deyapti. Ya'ni siz kimdir taklif qilishingiz kerak. Endi to'g'risini aytsam, bu joyda odam taklif qilishingiz kerak, buni olishingiz uchun. Shuncha maslahatim, buni olmasdan yuraveringlar, sababi buni o'zining ishlari bor. Xo'p, jamoa bo'limi. Jamoa bo'limi orqali siz do'stlar taklif qilsangiz bo'ladi. Bu meniki bo'lim orqali esa mana endi eng asosiy joyga keldik. Ya'ni biz saytga qanaqa qilib sarmoya kiritamiz. Saytga sarmoya kiritishni men sizlarga endi o'rgatishni boshlayman. Saytga sarmoya kiritish uchun bu meniki bo'limiga o'tamiz va bu joydan saqlash degan tugmachani bosamiz. Ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan keyin bizdan aytadi, necha pul, ya'ni kamida 200 ming so'm bo'lsa, sen 20 millionga sarmoya kiritsang bo'ladi deydi. Va bu joyda biz 200 ming so'mni ustiga biz 1 million so'mni ustiga bosamiz. Men misol 1 million kiritaman. Pay deb bosib ko'raylik-chi, demak, elektronni paymikini to'lash. Ha, mana. Elektronni to'lash menimcha mana shu yaxshiroq. Xo'p, endi mana ko'rishingiz mumkin, bizni aytayapti, mana shu kartaga pul o'tkazsa, Endershoda Hakimov degan ism familiya chiqadi deyapti va biz bunga pul o'tkazishimiz kerak 1 million so'm va endi hozir PayMe programmamizga o'tib olamiz. PayMe o'tganimizdan keyin xo'p, mana hisobimizda bizda 1 million 100 ming so'm pul bor ekan va perevodni bosamiz va bu joyga o'sha nimasini kiritamiz, kartasini va bu joyga 1 million so'mni yozamiz. Yozganimizdan keyin продолжить bosamiz va bu joyga o'tirib перевести. Va mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, уже 1 million so'm chiqib ketdi hisobimizda. Va endi sayt o'ziga o'tirib, оплаченаны собранды bosib qo'ygan bo'lsa, mana ko'rishingiz mumkin, оплачено 100, ya'ni отправлено успешно dedi. Xo'p, hisobimizda mana 1 million chiqib ketdi. Mana ishonmaganlar uchun mana
ko'rishlar mumkin. 1 million so'm уже chiqib ketdi chekdan mana. Xo'p, endi bu joyda biz istoriyaga kiradigan bo'lsak, уже mana 1 million so'm naqd chiqib ketgan. Xo'p, endi biz nima qilamiz? Bu joyda saytni o'ziga o'tamiz va bu joydan xarid tomonlarga screenshot qilib olamiz. Xo'p, qilganimizdan keyin endi saytni o'ziga o'tib olamiz bosh qismiga. Xo'p, chiqamiz. Va chiqqanda biz beri ozgina kutamiz, ya'ni o'sha admin tasdiqlab olguncha. Xo'p, endi qanaqa qilib pul yechamiz bo'lsa, ungacha pul yechish ko'rib chiqaylik. Uning uchun biz bu joyda yechib olish tugmachasini bosishdan oldin bank kartamiz qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun bank hisob varaqasini qo'shib ustiga bir marta bosamiz va bu joydan hisob qo'shishni bosamiz. Bosganimizdan keyin bu joyga iltimos kiriting degan joyga bank tanlashimiz kerak. O'zi mantiqan olganda любойnik tanlaysiz bo'laveradi. Masalan, men mana shuni tanladim birinchisidan yoki bo'lmasa mana kelinglar universal bank tanlaymiz. Va bu joyga karta raqamini kiritishimiz kerak bo'ladi. Men o'zim karta raqamini kiritaman hozir. Kiritdim endi bu joyda i bu joyga uzr aytasizlar do'stlar. Bu joyga kart bo'lsa, mana bu joyga karta raqami ekan, bu joyga ism familiya, ya'ni o'sha ism familiyasi, ya'ni kartani ustiga kim ism familiyasi turgan bo'lsa, o'sha. Va hisob varaqasini qo'shishdan o'tib buni bosamiz. Xo'p, bosganimizdan keyin mana ko'rishingiz mumkin, uje yangilandi dedi, uje qo'shildi. Endi biz pul ochayotganimizni bemalol yechib olishni ustiga bir marta bosib turib, bu joyda kerakli miqdor yozib turib, masalan, 500 ming bo'lsa, 500 ming yozadigan bo'lsa, mana 15% komissiya olib qoladi, ya'ni 425 ming tushadi. Va siz soat ertalab 9 dan kechki 9 gacha pul yechasiz bo'ladi har kuni va kamida 36 ming so'm pul va 15% komissiyasi bilan yechasiz bo'ladi. Endi bemalol bu joyda hisob varaqasini tanlash degan ustiga bosib turib, o'sha kiritgan karta raqamini ustiga bir marta bosadigan bo'lsa bo'ldi. Bemalol endi o'sha kartamizga pul yechsa bo'laradi. Xo'p, endi kelinglar sizlar bilan pul tushgandan keyin videoni davom ettirib ketamiz. Ya'ni o'sha VIP-lar, ya'ni o'sha jihozlarni sotib olib ko'rib chiqamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, hisobimga 1 million so'm kelib tushdi uje va endi buni screenshot qilib oldim, o'zimga kerak bo'lib qoladi. Ya'ni Telegram kanaliga joylab qo'yaman. Va endi men mahsulotlarga bo'limga o'taman. Agar siz pul kiritsangiz, siz ham shu bo'limga o'tasiz va qaysinga pul kiritsangiz, o'shani oldida sotib olish degan tugmachani bosasiz. Men 1 million so'mlikni oldidagi sotib olish degan bosamanda va xolisiyatli ma'lumot o'qinglar, xolamasanglar yo'q va sotib olish degan qizil tugmachani bosishimiz kerak. Ko'rishingiz mumkin, muvaffaqiyatli xarid dedi. Endi biz mana bu joyda uje ko'rishimiz mumkin, 1 million so'm uje hisobimizdan chiqib ketdi. Endi biz bemalol har kuni kundalik 65 ming pul topsak bo'ladi. Xo'p, bu joyda mana shu bosadigan bo'lsa, mana 1 million so'm chiqdi. Hozir qaysini bosin degan deb o'ylagan bo'lsanglar, o'sha mahsulotlar bo'limida tepada o'ng tarafda ikkinchi tugmachani ko'rishingiz mumkin. Endi biz soat 12:00 dan keyin avtomatik hisobimizga pul kelib tushadi. Kechqurun soat 00:00 bo'ladi-yu, bilasizlar. Xuddi shu vaqtda o'sha xisrat hisobiga 65 ming so'm tushadi, ya'ni aynan o'sha pul kiritgan vaqtingizda emas. Har kuni ertalabda tushadi pulingiz, tushgan bo'ladi. Endi yechib olish tugmachasini bosib, o'sha o'rgatib o'tganimda, o'sha komissiyalar bilan tanishib, bemalol pulingizni yechib ko'rsangiz bo'ladi va bir kunda onda to'laydi. Sayt ssilkasi opsiyonida bo'ladi, do'stlar. Saytdan xolagona sarmoya kiritib pul ishlasangiz, hammaga rahmat, salomat bo'linglar.